Shohruxxon, ustoz, men sizni ashaddiy muxlisingizman. Meni shogirdlikka ola olmaysizmi, ustoz? Qanaqa shogird, ahvolingga qaragin. Boshqa ish qilgin, bor. Mana bunaqa narsalarga vaqtim yo'q. Tushunarli. Shohruxxon, suvni o'tirib ichiladi, turib emas. Keyin chap qo'lda emas, o'ng qo'lda ichiladi. Xosiyati yomon bo'ladi. Shoshmang, aka. Ismingiz nima edi? Murodjon. Murod aka, sizni shogirdlikka olsam maylimi? Faqat yo'q demang, iltimos. Yo'q demasdim. Siz mani ko'zimni ochdingiz hozir. Sizni ko'zingizni ochgan bo'lsa xursandman. Bundan keyin doim ko'zingizni ochib yuraman. Keling, orqaga o'tiring. Oldinga o'tiray. Bunga o'tirsangiz. Yo'q. Iltimos. Oldingizga o'tiraman. Mayli. Keling, aka. Akajonim. Yo'q, o'zim ochaman. Вообще zo'r bo'ldi. Ijodingga ko'z tegmasin, o'rtoq, zo'r. Kim bu? Mo'kachimi shoh? Bu mani yangi shogirdim, tanishinglar. Mani yaqin do'stim. Bunaqa gapirmalar. Tanishib ollaring, o'rtoq bo'llaring. Shohruxxon aka, ustoz, bu do'stlaringiz. Hozir Shohruxxon bo'lganingiz uchun yoningizda turibdi. Ishoning, Shohruxxon bo'lmasdan qolsangiz, hammasi sizni tashlab ketishadi. Gaplarni aytish mening farzim. Noto'g'ri tushunding. Давай bugun bir ужин ga kechki yig'ilaylik. Давай, давай. Ha? Ovqatingni yeb oldingmi? Давай, kel. 10 yillik o'rtog'imiz nima deyapsan? 10 yillik o'rtog'imiz? Man Shohruxxon bo'lganim uchun man bilan o'tiribsan. Bo'lmasa telefon ham qilmasdilar. Shunday bo'lganmiz, Shohruxxon bo'lsa o'zini o'rtog'imiz. Aka, gap qaytarmang, qo'ying, aytganlarini qo'ying, turing. Noto'g'ri ish qilding. Aka, siz ham turing, nima o'tiribsiz? Noto'g'ri tushunmanglar. Shohruxxon ustoz. Bular nima? Haydamayapsiz. Ha, bu administratorim ukam-ku mani. Ukangizmi? Ha? Ha, mayli, keyin haydaysiz. Ey, ishlab turaversizlar. Ustoz, qisishmang. To'rt devorda qahratonda dardlarimni aytar. Uzr, ustoz. Sal shu yerda xato aytibsiz, qarang. Notadan chiqib ketganingizda qarang. To'rt devorda qahratonda mani qiynading jonginam desangiz, masalan. Nima deyapsan, eshakka o'xshab hangrab? Notaga tushmayapsan-ku. Nima do'stlar? Qanaqa eshak? Zo'r aytdi. Yo'q kompyuterni. Rahmat. Mana shunday ayting, ustoz, zo'r Yo'q, chiqadi. zo'r aytaman. Yo'q dedimi, yo'q deya. Sen nimani uxlayapsan? Yo'q, mana shunday aytish kerak o'zi. Qarang, ustoz. To'rt devorda qahratonda mani qiynading. Ha. O'shanday.